Vyetnamdan kelgan shirinliklarni tatib ko'ramiz. Mana shunaqa banan shaklidagi judayam shirin sovun ekan. Shunaqa ko'rinishda. Keyingisi quritilgan banan. Keyingisi keshyuli nima